Ochig'ini nimasi qani? Ilingan? Bilmaymiz. Shunday. Bu hech qaysi ilingan yo'q a? Почти ilinmagan. Nimada rasmlar? Ana, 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 ana. Qaysi birinikini olyapsiz? Yo'q, shu hammasi. Ha. Narxi bir xil. Xullas, pindivanlarimiz 40 mingdan, pijamalar 42 ming. Mana viloyatlarga dostavka bo'lib chiqib ketyapti. Kimga nechta kerak bo'lsa aytsangiz, dostavka qilib chiqaveramiz. Yo'q, buni hammasi har xil svetlarda. Ana endi u viloyatlardagi odamlar ham ko'radi endi buni opa YouTube'ga qo'ysak. Buxoromi, Samarqandmi, hamma joyni. Xullas 42 mingga pijamalar, mana ular 40 ming. Ulardan har xil sveti bor. Telegram kanaliga o'tib olasizlar, har bittasi bittalab rasmlari bilan qo'yilyapti. Zakazlarni Telegramga qarab aytaverasizlar. Bo'pti, yaxshilar.